Xo'sh, hurmatli obunachilar, obzorimizda mana biz Abduhakim do'stimiz bilan birgalikda boshlaymiz. Ma'lumotlarni hammasini endi do'stimizning o'zlari beradi. Yoshi, narxi, kilosi, vesi hammasini ma'lumotini beraveradi. Qani boshlaylik. Assalomu alaykum. Sunnat aka, yaxshimisiz? Sunnat aka, bu buqamiz xudo xolasa 2 yoshdan oshgan. 2 yoshdan oshgan. Tishi buzib, boshi yaqinda chiqdi tishi. Yaqinda chiqdi, ancha yuvosh mol. Zotiga kelsak aka, bu Angus bu. Angus. Xudo xohlasa ko'rib turibsiz mana, yeyish, ichishdan hech qanaqa muammosi yo'q. Yaxshi, zo'r semirgan buqa. Buqamizni ko'rishinglar mumkin. Qanday balandliklari qanday buni? Buni balandligi aka 1.60 plus bo'lib turibdi. Bu men bo'yim 1.80, ana shu 1.60 plusda turibdi aka. Hozir bu buqa ancha yuvosh buqa. Gazini uzunligi aka 2.10 dan oshiqroq. Ha, gazini uzun. Ko'kragining aylanasi biz ancha bir ozgina vaqt bo'lib qoldi. Taxminan bir oycha bo'ldi, adashmasam o'lchagandik. 2.30 dan ko'proq edi-da. 2.30 dan ko'krak aylanasining uzunligi 2.30 dan ko'proq. Buni mana orqa tomonlaridan ham olsangiz. Ves qancha qilyapti? Bu vesi 1 tonnadan ko'proq vesi bor, живой vesi. Живой vesi. 1 tonnadan ko'p. Taxminan biz endi o'zimiz 1 tonna 100, 1 tonna 150 ko'ryapmiz. Endi taroz aytadi xudo xolasa. Taroz aytadi. Narxini qancha so'radik? Narxini aka, narxini bitta pochka so'raymiz. Bitta pochka. Yana o'tib beriladigan joyi bor-a? Ha, endi o'tib beramiz, o'tib beramiz aka. Xudo xohlasa sunnatiga o'tib beramiz. Sizning obunachilaringizdan kelsa, yana kelishtirib beramiz aka. Yana ham kelishtirib beramiz. Yeb-ichi sog'lig'ida muammosi yo'q. Muammosi yo'q aka. Urug'likka qilsa ham bo'ladimi buni? Bo'ladi. Hali yosh. Endi tish buzgan, tishini chiqarib bo'ldi. 2 yoshdan oshgan. Taxminan 1 yildan ko'p bo'ldi buni yemda yotganiga. 1 yildan ko'p. Ha, 1 yildan ko'p vaqt bo'ldi yetganiga buni. Yemi 3 ga 1 nisbatda kunjara bilan bug'doyni yarmasidan yeydi. Shunaqa yeydi. Ana quruq xashak beda yeydi. Normal, xudo xolasa hammasi joy-joyida. Muammosi yo'q. Keyin mana xudo xolasa yana bu yoqda bitta simental buqamiz bor, Sunnat aka. Bu simental, bundan 2 ta edi. Bittasini so'ydik xudo xolasa, mana yana bittasi qolgan bu. Bu ozgina sho'xroq, lekin xudo xolasa bu ham yomon emas mana. Ko'rishlaring mumkin. To'shiga ahamiyat berasiz. Sunnat aka, to'shlarini qarang. Tizzasi bilan bir xil. Ha. Buqa chini bilan xudo xolasa zo'r semirgan. Ustiga ahamiyat berasiz. To'rtburchak. Bemalol, ana tuxum qo'ysa ham bo'ladi, bemalol. Yo'q. Bemalol. Buni ma'lumotlari Sunnat aka. Bu ham 2,5 yosh Sunnat aka. Bu bilan bir xil vaqtda kelgan, bir xil vaqtdan beri yemaydi bu ham. Bu zot simental. Bu bo'yi shunaqa pastroq bo'lar ekan o'zi bularda. Parodasi zo'r mana, ko'rishinglar mumkin. Parodasiga gap yo'q. Qancha ves qiladi? Bu endi Sunnat aka живой vesga 1 tonna bor bu ham. 1 tonna. Ha. Plus minus bir 20-30 kilo bo'lmasa 1 tonna vesi bor buni ham. живой vesga. Narxini qancha so'raymiz? Bunga aka ikkalasini bir joygami yo alohidami? Bir joyga so'rashsa masalan. Ikkalasini bir joyga bo'lsa aka, buni o'zini narxi 100 million deyapmiz.
Ikkalasini bir joyga bo'lsa, chiroyli qilib dastavkalari bilan qilib beramiz aka. Dastavkalari ham bor. Dastavkalari ham bor. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga. Ana bo'lmasa. Bo'lmasa qiziqqanlar bo'lsa, xullas kalom, hurmatli obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa, pastda egalarini telefon nomerlari qoldiriladi, aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan ma'lumotlarni telefonda gaplashib olaverasizlar. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Cho'mishli qishlog'ida joylashgan akalar. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Video yoqqan bo'lsa like bosib do'stlarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat deymiz. Shunaqangi buqalarni olib boqish nasib qilsin deymiz akalar. Hammaga rahmat.